to'g'rida yana 20 ta deb aytdi. Ko'rasizmi? Xo'p, yozilibsa mana qara. Oling, oling.
Senga unde bir hafta qo'y. Hozir mana soatni beraman. Soatni beraman, so'ng saqlasam deb oshqanda. Narigi yo'lda qolib ketdilar. Bu yerga xamirmi yo eski oshib qoldi. Bizga ham mashina bo'lmadi. Yo'qdan shunday ish qilib kelsa. Mayli, baribir. Mashina olamiz mana-chi, chiqib Mana yana qoldi, menga bundoq qarang, 18 ta. Nariga o'ting, nariga xolaga xalaq qilyapti. Bo'lak qo'lim ketgan. Yo'q, yo'q. 100 nima qoldi? Bomboşka mı? Tosun sen. Bir gün mü?
Kimga? Bunyodiga? Qo'sanalarni ol. Ortiga pichoq isqatda. Nima qarang. To'g'ridim, yana 20 ta deb aytdi. Nima qilishim kerak? Xo'p, yozibsan, mana qara. Mana eshit. 40 turibdi, 40 dan keyin hozir qarab. Mana bu chiqib ketgan. Oldinglar qo'yib qo'yib. Oling, oling. Chetdan o'tganlarni Xudo rahmat qilsin, qolganlarni salomat qilsin. Hammanglar tan joningiz bo'lsa, umringiz uzoq bo'lsin. Bolam ham tan joni sog' bo'lsin, qo'shganim qo'sha qolsin. Bolalariga bosh bo'lsin. Ota-onasi shular rohatini rohatlarda ko'rishsin. Yaxshi keldilar. Olinglar, boshlaylar. Olinglar. Olinglar boshlang. Xotinlarni olmang deyayotganmi? Yaxshi, zo'r.